Assalomu alaykum, hurmatli balon sotib mijozlari. Ikki dona yangi Damas mashinasini olib qo'yganmiz. Bu Damas mashinalarimizga arzongida Humaxdan ajoyib balon taqib beryapmiz. Qo'qon diski, original, всесезонный, bir yo'la balonlar qoraytirib, xizmatlar ichida tekin qilib, xudo xohlasa. Bu mashinamiz 250 km yurgan. Bu mashinamiz 298 km yurgan. Buni ham video qilib tashlaymiz hozir. Eng широкий si, xudo xohlasa, bundan широкий si yo'q. O'zini diska balonlarini olib qolyapmiz. Обмен ga chiroyli narxlarda. Klientlarimiz rozi. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar, ishlab turibmiz Balon Center aka. Balon Center mijozlari, ikkinchi Damazimiz ham tayyor bo'ldi. Bu mashinamizga Qo'qon diska bilan tuning задок balon taqib beryapmiz. Tiniq qilib, archaligida, xudo xohlasa. Ustiga nechi pul berdi deb o'ylaysizlar? Ustiga atiga 100 dollar berdi. O'zini родной diska balon ustiga 100 dollar. Bu balonimiz 40 ming, 50 ming kilometr bemalol yurib beradi. Bu сезонный, 2025 yilda ishlab chiqarilgan. O'zini diska balonlarini olib qoldik, kelishib, chiroyli qilib. Balon остатка emas, boshqa emas, 25 yilda ishlab chiqarilgan. Bu balonga ham xizmati ham bekorga, балансировка si ham tekin. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar, ishlab turibmiz Balon Center aka.